Ona otadan 3 karra ziyoda qilingan ekan. Chunki ona 3 ishda yolg'iz bo'lar ekan. Birinchisi 9 oy homilani ko'tarib yurganlik vaqtida. Ikkinchisi homilani dunyoga keltirayotganda, tug'ruq vaqtida. Uchinchisi farzandini dunyoga keltirib 2 yil oq sut berib, kechalari uyqusidan kechib uni qaraganligi uchun. Ota qanchalik mehribon bo'lmasin, onani 9 oy bolasini ko'tarib yurgandagi azobini his qila olmas ekan. Ota qanchalik men yoningdaman deb turmasin, farzandini dunyoga keltirayotgandagi his qilgan og'rig'ini, azobini erkak his qila olmas ekan. Ota qanchalik mehribon bo'lmasin, kechasi farzandi uyg'onib ketganda beshigini tebratganda ham ona bolasiga qaraganchalik, bergan mehrichalik ota mehr bera olmas ekan. O'shaning uchun ham ona otadan 3 karra ziyoda qilingan ekan.